Endi Alloh taboraka va taolo 70 yil, 80 yil umr beryapti. 70 yil, 80 yil umr beryapti. Bandam, puling yetsa, zodi rohilang yetsa, zodi rohilang yetsa, baraka topgin, haj qilgin, bir marta haj qilsang bo'ladi. Yetayotgani yo'q. 70 yil umr berdim, 35 yilda haj qilasan deyotgani yo'q. Har 5 yilda haj qilasan deyotgani yo'q. Yilora haj qilasan deyotgani, bir marta haj qilgin aytyapti. Talib Ka'baga borgin, mani azamatimni ko'rgin, bu yerdagi musulmonlarni ko'rgin, sanga o'xshagan hammasi musulmon dunyoda. Bir yalang'och, biri muhtoj, biri xor, biri yeyishga ovqati yo'q. Shu joyga borib ibrat olgin, namoz o'qigin. Ka'batullohda bir mahal namozni o'qisang, 55 yillik namozni sani namoyi amoliga yozaman. Bir kunda 5 mahal namozni Ka'batullohda o'qisang, 275 ming yillik namoz yozaman. Agar 10 kun namoz o'qisang, 2 million 750.